Chiq, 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 ket, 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 ket. Toshlang. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, jonivor yavash kelgan. Tarozini bosmang. 842 kilo. Tarozini bosmang. Hamma joyini oda. 840 kilo. Aha. Mana to'rtta oyog'i chiqqan. Bo'ldi. Mush, mush, mush. Aylantirish kerak. Orqaga bu. Assalomu alaykum chorvachi qo'zlari. Xo'sh, bugungi sanamiz 24-aprel. Xo'sh, bizlar Urgut tumani Sariqtepa mahallasiga kelganmiz. Mana shu yerda katta buqamiz bor ekan, navosimiz sotilar ekan. Tarozi qildik. Xo'sh, mana shuni telefon nomerini qo'yamiz. Urgut Sariqtepa mahallasi. Aka, bitta telefon nomeringizni aytavering qani. 90 nechilik? 97'lik, 97lik 916, 916 98 42. 98 42. Ana shu nomerga telefon qilsalaringiz, mana shu molni egasi. Mol juda ham katta, mana taroziga ham och qoringa tortildi, xudo xolasa. Bu yillari ham mana kelishgan juda katta narsa ekan. Telefonga endi katta mayda ko'rinadi. Bizda tarozi xizmatimiz bor. 93lik kod bilan 308 50 87. Videoga kamchilik bo'lsa, kommentariyga yozib qo'ysalaringiz, biz to'g'rilashga harakat qilamiz. Bizlar ko'p optimiz yo'q mana bu video olishlariga. O'sha bir xil aytadi, bag'ini olmabsiz, bag'ini olmabsiz. Qaysidir ma'lumotlar qolib ketyapti aytishimizga. Shuni aytsalaringiz to'g'rilab boramiz. Sog' bo'lingizlar.